Azizlar quvnoq omonamon dastur ana shunday xush kayfiyatda davom etadi. Va bu xorazmcha sozlarni, o'ziga xos ohanglarni ishorasi bugun dasturimizda xorazmlik mehmonimiz borligidan dalolat beradi. Mehmonimiz men yetib keldim, shu yerdaman deb ishora berib qo'yaptilar. Demak, xushovoz xonanda, Xorazm elining erka farzandi Iroda xonim Iskandarovani studiyamizda qarshi olamiz. Marhaba. Siz o'zgacha kirib kelish bo'ldi. Albatta. Hali bo'lmaganda sizlarga bir surpriz qilay dedim-da. Albatta, mana o'tira olmay qoldik. Qarang kayfiyatni. Ajoyib kayfiyat. Ajoyibligidan a'loligi. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizlar qarasam, gaplashib o'tirgan ekansizlar. Men endi mana rejissorga yetdim. Sekin kirib kelaman dedim. Aha. Sizlarni bir hayratga solaylik. Sozlinglar tayyor turdingiz. Albatta, endi bu hozir bu sozimni endi qaytadan yana qo'lga oldik. Oldin endi estradniy variantda ko'p nima qilganmiz. Hozir xalqimizni ko'pchiligi bilmaydi. Xalfachilik yo'nalishidan chiqqanimni o'shaning uchun endi hamisha qayerga borsam garmonim bilan birga boryapman. Konsertlarga ham, tadbirlarga ham o'sha garmon bilan bitta shular aytib, qolganini estradni o'sha xalfa yo'nalishidagi aranjirovka qilingan shularlar bilan taqdim etyapman. O'zingiz ham, garmoningiz ham xush kelibdi. Marhamat, o'tiring. Marhamat. Iroda opa, xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Mana yaqinda o'sha Farg'onada 300 ga yaqin ijodkorlarimiz bilan birgalikda o'ziga xos bir ijodiy jarayonda bo'ldingiz. Qashqadaryoda oldin Qashqadaryoga bordik, keyin Farg'onaga. Farg'ona taassurotlari qanday endi? Juda ham biz ishonasizmi, qulolchilik Rishtonda bo'ldik bizlar. Farg'onadan Rishtonga qatnadik. Har kuni har bitta mahallalar, har bitta o'sha kichkina-kichkina qishloqlarga kirdik. Biz ularning hunarchiligini ko'rib, biz hammamiz bizi guruhimiz juda ham lol qoldik. Shunaqa chiroyli har bitta qizlar, yoshgina qizchalar bitta-bittalab o'sha nimalarga ilaganlarga chizib o'tirgan nimalarini ko'rib, ijodlarini ko'rib biz hayratda qoldik. O'zbekistonimizda bunaqa kulolchilik, bunaqa san'at borligini ko'rib, biz hammamiz lol qoldik. Juda ham faxrlandik. Albatta, Rishton kulolchiligi dunyoga dong'i ketgan, o'ta mashhur. O'ziga xos kulolchilik maktabida u. Albatta, juda ham biz lol qoldik va o'sha ikki qizlarga hammalar bilan nafaqat xalqni ichida konsertda bo'ldik, o'sha tadbirkorchilik bilan shug'ullanadigan joylarga ham bordik, zavodlarga bordik, mana nogironlarni nimalarga ham bordik, xonadonlarga ham bordik. Imkoniyati cheklangan insonlar. Albatta, shu joylarga ham bordik, juda ham biz hayratda qoldik va qolaversa nafaqat u xalq bilan muloqot bilan juda ham bir ko'nglini ruhan ko'tardik. San'atkorlar ham bir-birisi bilan juda ham bir ishonasizmi, yanada yaqinlashdi, yanada ahil bo'ldi. Sog'inishgan ekanmi? Albatta, juda ham xalqimizga, balki ijodkorlarga ham katta zavq berdi. Katta, katta, albatta bu katta bir bizaga ham birlashishga, yanada yaqinlashishga imkoniyat yaratildi va
charchoq bo'ldi, lekin biz uchun bu san'atkorlar uchun juda ham yoqimli charchoq bo'ldi. Nima dedi? Ruhan ko'talgani biz yanada ishonasiz, bizada yana motivatsiya dedi-ku. Yanada ruhlandik, yanada ijodga yanada qaynayapmiz. Yanada kutyapmiz. Qachon bo'lar ekan o'sha tadbir? Qachon bo'lar ekanmiz deb. Yana kutyapmiz, chunki qaynayvering, qaynayvering. Ijod qaynasin, yangiliklarni kutib qolamiz albatta. Iroda opa, bu chiroyli ismni sizga kim qo'ygan va ismingizga mosmisiz? O'zingizni irodali ayol deb hisoblaysizmi? Shu haqida bir gaplashaylik. Endi bu ismini oldin o'zi ismi muhabbat bo'lgan. A? Muhabbat deb beshikka nima qilishgan? Keyin dadam borib, dadam qo'yganlar bu ismni yaxshi ko'rganlar-da, lekin beshikka olsaganda muhabbat, muhabbat deb solishgan. Bularimiz, lekin borib svedetelstvada Iroda deb yozdirib, dadam yozdirib kelgan bu ismni Iroda. Muhabbat ismingizni ham eslab turishadimi? Endi albatta, albatta aytib turishadi, lekin ko'proq endi Iroda endi esdan chiqib ketadi-yu baribir. Bu hayotda o'rgandim irodali bo'lishga, to'g'risini aytsam. Ismda ta'sir bormi insonga? Albatta, juda ham katta ta'sir bor. Bu hayot davomida oldin balkim irodali bo'lmagandirman, lekin mana hayot davomida mana shu qiyinchiliklar yana yaxshi, qiyinchilik yana ishingiz yurishmaydi, yana nimadir anaqalar bilan Xudoga shukr, o'sha irodali bo'lishga o'rgandim deb o'ylayman. Qaysi holat sizning uchun qiyinchilik? Men uchun qiyinchilik ozgina endi bilasizmi, oilada mana farzandlar bilan bo'lib qoldim, endi baribir imkoniyat bo'lmaydi-da, chunki bolaga qarash kerak, uni ozgina ketartirish kerak, tarbiyasi bilan shug'ullanish kerak. O'shanda ozgina odamda siqilish nima bo'larkan-da, voy, nimaga chiqmadim, nega, nima uchun mana qolib ketyapman, yangi yilga chiqmadim, mana davlat tadbirlariga qo'shilolmayapman deb anaqa bo'lasiz, lekin Xudoga shukr, sabr bilan. Albatta, sabr tegi oltin deydi, sekin-sekin mana Xudoga shukr, yana asta-sekinlik bilan joyiga tushyapti. Inshaalloh. Farzandlardan nechta bo'ldi? 3ta farzandlardan. Necha yosh ular hozir? Qizim hozir universitet bitirdilar, o'g'lim o'qiyapti. Qizim kichkinasi, hali kichkina 6 yoshda. Xudo andali bo'lay deysiz-ku? Na, Xudo xolisa, hali masalan o'qisin, ozgina nima qilsa, hali endi bu peshona, Xudo xolisa, bo'lib qolishi ham mumkin. Sizlari hali, menimcha birga yursangiz, xuddi dugonadek, opa singildek ko'rinsangiz kerak. Yo'q, jamchilik emas. Shunaqa men ko'rganman. Opa singil. Siz ko'rgansiz, ha, siz ko'rgansiz. Albatta, o'sha san'atni onajoningizdan qaysidir ma'noda meros qilib olgansiz deyish mumkin. Ular juda san'atga ishtiyoqmand inson bo'lganlar. Hatto 5-sinfligingizdan doira chalishni ularni yonlarida o'rgangan ekansiz. Hammasini bilarkansiz-ku. Ha, hammasini o'rganib chiqdik. Hozir biz obdon maktab yillariga to'xtalmoqchimiz. Hamma sinfma sinf xotiralarini sizga eslatamiz hozir. Vay. 5-sinfda eslaylik. Doira chalganingizda hammani bir hayratini keltirib. Endi doira chalishimning sababi bilasizmi qanaqa bo'lgan? Mani onamning ustozi ko'zi ojiza bo'lganlar, ana Bibi Qori degan. Onam ustozini oldiga o'rganishga boradi va meni ham yonlarda olib ketadilar. O'sha paytda men ko'rib o'tirib, men hayron bo'lganman. Bu ko'zi ko'rmasa bu ojiza ayol qanday chaladi bu debdi. O'shanda endi san endi men yoshligimdan dadam erkalatardi, doktor qizim, doktor bo'ladi, Xudo xolasa. Endi men o'zim shifokorlar, endi onamning o'zi kasbi shifokor bo'lgani bilan bu tushlarida berilgan kasb, bizada endi xalfachilik janri o'sha davrda, mana davrimda juda ham kam bo'lgan. Juda ham kam bo'lgan va o'sha davrda xalfalar, yosh katta ayollar ko'proq o'sha ojiza ayollar bo'lishgan. Keyin mana onam deb mana shogirdlar chiqarib, keyin sekin-sekin rivojlangan. Va o'sha birinchi bo'lib yosh qizchalardan birinchi bo'lib o'sha Qizil kitobda ham bor, Almaxonov Hayitova aytgan, "Seni birinchi bo'lib men yozganman." Rahmatli ustozimiz aytgan, "Seni yozganman, chunki birinchi bo'lib xalfalardan yosh qizlardan birinchi bo'lib men boshlab berganman." Hozir endi ko'payib ketgan. Hozir birinchi sinf ham 5 yoshlik ham qizim garmonchi olib yetaveradi hozir. Juda ham hozir ommalashib ketgan Xorazmda. Odamga nechta hunar bo'lsa ham kam deydi-yu. Borib yonlarda yurib, nafaqat u nimaga shifokorlikka qiziqqanman. Man vidushi diktorlar chiqsa mana nima qilib o'tirardim. Unaqaga ham qiziqaman. Yosh bola paytimda. Ijodkor hamma yo'nalishga qiziqadi-da o'zi. Hamma narsaga qiziqar ekan. Qobiliyatli inson serqirra bo'ladi deyishadi-yu. Keyin shundan keyin onamning yonida borib, onam doirachilari boshqa bo'lgan. O'sha o'tirib doira chalib, o'rganib, yonlarda eshitib, qarang, menda ham shu narsa rivojlangan. Chunki qonimizda bor ekan-da. Mehriz muhabbatingiz tushgan san'atga va onangizni ta'sirlari bo'lgan. Albatta, meni ustozim ham, onajonim hozir shu darajaga yetib kelishimda ham, farzandlarimda yordam berishda ham meni qo'llab-quvvatlagan ham meni oilam, meni ota-onam bo'ladi. Meni jigarlarim yonimda keladi.
Ko'rsangiz katta rahmat deyman. Ana endi maktab yillarini sinfma-sinf varaqlar ekanmiz. 8-sinfga yetib keldik. 8-sinfda ilk albomingiz chiqqan ekan. Iroda xalqa degan albom. O'quvchi bo'la turib, ijoddagi bu qadar yuksalish sizni yulduzlik kasaligiga duchor qilmaganmi? Bilasizmi, u davrda men tushunmaganman nima bu yulduzlik degan. Nimaligini ham tushunmaganman. 8-sinf bola qayerdan bilsin yulduzlik kasalligini? U bilmaganmi? Hozirgi kunda shakllandi bu kasallik. Hozirgi kunda. Lekin bo'lgan, qachon bo'lgan? Toshkentga kelganlik. Na, yo'q. Bo'lgan, lekin u bo'lib o'tadi hamma. U Toshkentga kelganimda bo'lgan. U Xorazmda yulduz Iroda xalfa bo'lib yurganimda u narsani tushunmaganman, lekin bu yoqqa kelib ozgina bo'lib o'tgan shu narsa, lekin o'sha payti ham dadam rahmatli yetganlar, bolam, yo'q, uni nima qilmagin, sen ozgina nima qilgin, chota o'zgaryapsan deb o'sha bar Xudoga shukr ota-onamning tarbiyasi bilan shukrlarga yetdim deb o'ylayman. Allohumma behisob shukr. Bo'lgan yulduzlik kasalligi bo'lgan. Albatta o'sha maktab yillariga to'xtaldik. Shu o'rinda yana bir savol qiziqtiradi. Iroda opam yoshliklarda, ya'ni o'sha bolaliklarda ham juda bir go'zal qiz bo'lgan bo'lsalar kerak, chunki qosh ko'zlaringizdan. Yo'q, aniq, o'zimiz go'zal bo'lgan, chunki xorazmlik qizlarimiz shunaqa qosh ko'zlari chiroyli. Menimcha maktabni ham eng chiroyli hamma yigitlar gapotadigan qizlardan bo'lgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. Maktabda menga hech kim gapotmagan. Gap ota olmagan nima? Yo'q, yo'q, yo'q. Bilasizmi, men rus maktabda o'qiganman o'zi. O'shanda sinfdoshlarim ana qilardi. U artistka, po ночам по свадьбам ходит, днём вообще не спит, сидит, уже darsda uxlab o'tirib nima qilardim da, endi chunki yoshligida onam bilan nimalarga borganman, tadbirlarga, to'ylarga. Endi qanaqa to'y? To'y ayollarning davrasi. U yerda erkak kishi umuman yo'q. Xalfa degani o'zi ayollarning davrasida. Ayol kishilardan iborat bo'ladi. Doirachisi ham. Albatta, yo'q, san'atkorlar aytmoqchiman, xalfalarni aytmoqchiman. Faqat ayollar bo'ladi, san'atkorlar ham ayol bo'ladi xalfalarni. Doirachi endi hozir mana endi kirib keldi, hozir mana doirachilar endi erkak kishi, lekin o'sha bizning davrimizda ayol kishilar bo'lgan doirachilar. Umuman ayollarning davrasiga erkak kishi qo'yilmagan. O'shaning uchun men onamning yonida borganman. O'sha aytibman 12 bir bo'lib ketadi endi o'sha to'y nimasi davrasida ayollar davrasi kelgan bar bu uyga borib soat 3 gacha qarang o'sha baholarim yaxshi bo'lishi uchun o'qiyman qarang qanday azob bo'lgan qarang menchi Xudoga shukr mayli hozir rohatim ko'rib turibman Xudoga shukr o'sha 3 soat 4 soat uxlab yana maktabga ketganman o'sha darsda keyin uxlab o'tirganmandir deb yuqorida sinfma-sinf yurganimizda 7-sinfdan sakrab o'tib ketib qopmiz 7-sinfga qaytarmoqchiman sizni 7-sinfda 7-sinfdayoq fonogrammadan foydalangan ekansiz ma'lumotlarga qaragan yo'q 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 tanoling yo'q yo'q oyingizning ovozlari bo'g'ilib qolganda nima qilgansiz? To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. Fonogramma deganingizda fonogramma qo'yildimi deb o'ylabman. 7-sinfda bo'lganimda endi onam yonida doirachalaman. Shunaqa katta davr o'ylanib qarang, dalak 1-200 ta ayol o'tiribdi, onam ovozlari bo'g'ilib qolgan. Endi joy payti mikrofon yo'q unaqa, usilitel degan narsalar yo'q-da u davrda. Katta dalada o'sha ovozni yetkazish kerak. Men doiradam, onam ovoz bo'g'ilib qolgan. Har kun tadbir, har kun o'sha to'yda, har kun to'y. Onam et deydilar demay etolmayman. Ana etolmayman deyman. Men kichkina qizcha qanday aytasiz? Doirani ichida o'tiribman biz doiramchalar. Etolmayman desam onam shunaqa ayt bolam, ayt deb yotibdi-da, ko'zlaridan yosh kelyapti. Voy davraqan, umuman bo'g'ilib qolganda ovoz chiqdi. Shunaqa aytganman, keyin shu boshlaganman doirani ichida-da. Shunaqa o'ylanib qarang, katta endi davrada yetish o'zi tem bo'li anaqa ochiq havoda, bunaqa uy ichida ham emas, endi uy ichida ham bo'ladi. Hamma u davrda yozda ko'chada bo'lgan o'sha yetkizishi o'ylangin 4-5 soat ashula etish kerak. Mana aytaman qaysi kuch bilan yetgan ekanman. Qarang, Allohning inoyatini o'sha payti menga ko'nglimga ana solgan ekanda o'shani ertasi kuni o'zim onamdan garmon chalib 8-sinfda o'zim chiqib ketganman. O'ynaganim qoladi debdi. Endi u o'sha paytida keyin ukalarim mana ukalarim o'zim yonimda doira chalishgan. Chunki keyin men o'zim olib kirganman o'sha erkak mana erkak doirachilarni. Endi biz oilaviy san'atkor desam ham bo'ladi. Mani singillarim ham hammasi xalfa, hammasi garmonchali biladi. Ukalarim ham hammasi sintezator chalishadi, aranjirovka qilib bilishadi, usilitel qo'yib bilishadi, doira endi qisqa aytganda oilaviy san'atkor bo'lganmiz o'sha paytda. Oilaviy bo'lgan ham to'yga aylanar ekanda. Albatta, albatta o'sha hammamiz oilaviy bo'lganmiz o'sha davrda ham. Keyin shu o'rganib 7-sinfda yetganingizdek, keyin 8-sinfda 1 yil mobaynida shunaqa bo'lgan bitta zo'r bir to'yga borganmiz. O'sha u zapis qiladigan odam bo'lgan. O'shalar keyin o'sha xonadonida yetganimizni zapisni chiqarib yuborishgan.
o'sha zapis qilganlar, u payt keyin sekin-sekin mikrofonlar boshlandi-da. Hamma joydan bo'lmasdi. Keyin mikrofon chunki yetkazish oson emasdi. Keyin kirib keldi-da bu mikrofon, u svetilar. Endi erkaklar davrasida aytilardi, xalfalarda yo'q edi bu narsa. Keyin o'sha tushganimizda bilmaganmiz hamda o'sha davrada aytganimiz shunaqa bir mashhur bo'lib ketgan. O'sha kasetamiz Iroda xalfa deb, u yoqda bu yoq 1,5 soat, bu yoq 1,5 soatmi, shunaqa edi. Kaseta chiqqan, keyin yana sekin-sekin 3-4 yil o'tib, yana ikkinchi kasetam chiqdi. 3-chi Iroda xalfa deb. Har bitta joyda mana bozorlarga borsangiz ham bo'lardi, kichkina muzikali anaqalar yayrab turardi. O'shandan keyin mana qarang, bu menimcha bu Allohdan berilgan ne'mat bo'lsa kerak, shu Iroda xalfa deb tanilib ketgan bo'sha paytida keyin. Hozir esa biz Omon-omon sahnasida Iroda opadan ajoyib bir qo'shiq eshitsak, har holda ijodkor tashrif buyurgan chog'da ajoyib qo'shiqlardan bahramand bo'lishimiz kerak. Albatta. Kichik eslatma bor, hurmatli xorazmlik ijodkorlar, xalfalar hushyor torting, Iroda Iskandar va san'atga shaxtam qadamlar bilan yana boshdan kirib keldilar. Endi esa o'sha go'zal taronadan bahramand bo'lamiz. Marhamat. Marhamat. Gözlerim kara der, gele veredi bir bala.
Bravo! Teşekkür bildiramiz. Albatta, sizga kattakon rahmat. Muxlislar qalbida hamisha yashayvering. Biz ham so'nggi so'z o'rinda aytmoqchimizki, hamisha yaqinlarimiz qalbida, atrofdagi bizga yaqin bo'lgan insonlarimiz qalbida yashayveraylik. Eng muhimi shunga arzigulik inson bo'laylik. Fikr va mulohazalaringizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kutib qolamiz. Yana omon-omon kunlarda, omon-omon dasturda diydorlashguncha. Xayr, omon bo'ling.